Hurmatli obunachilarimiz, Nexia 3 mashina reklama etib o'tayotganimiz Avtoshopdan 2020-yilda ishlab chiqarilgan mexanika korobka, oq цвет bo'ladi, do'stlar. Ha, mashinamizga bo'sh ballonlar qo'yilgan. Bo'sh ballonlarimiz o'rta holatda, toza emas. O'rta holatda, salonlari zo'r, do'stlar. Toza чехол lar. Mashinada konditsioner bor, metani bor. Пробег i 78 757 kilometr yurib turibdi. Tekshirib olaversa. Motorlarına kuruş tegmagan. Kressine keladigan bo'lsak, do'stlar, ana shu kapotining shundoq пятно si bor. Qag'iri ham родной 100%. Ustalarыңызdan tekshirib olsangizlar bo'ladi, do'stlar. Mashinamizning bahosini keladigan bo'lsak, 112 million so'm baho yozilib turibdi. 105 million so'm pul bo'lsa beramiz uni. Avtokredit etib olaman desangizlar, 12 million 800 ming so'm bilan chiqadi. Оформление larimiz отдельный. Oylik to'lovingiz 3 million so'mdan. 5 yil 3 million so'mdan 5 yilga chiqadi, do'stlar. Mashina Avtoshop kunlarida договор ham beriladi mashinamiz. Jem mashinalarimiz bo'lsa, barterga hisoblab olib olib ketaversangizlar bo'ladi. 3 million so'm bir oylik to'lov. Ava. Yo'q, 3 million.